Siz umrim gavhari, jannatim onam. Mehribon quyoshim, davlatim onam. Menga tatirmidi sizsiz dunyosi. Siz borsiz ulug'vor savlatim onam. Tunlari uxlamay beshiklar quchgan, men uchun bedorlik og'usin ichgan. Ayting kim meni deb oromdan kechgan, siz kabi bo'lolmas o'zgasi onam. 21-aprel sanasida o'zlarining yana bir bahorini qarshi olgan Muhayyoxon onajonimizni qizlari, kuyovlari nomidan, qolaversa barcha yaqinlari nomidan onajonimizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Canımga madarim, yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Men yomon bo'lsam, keyin qanday yashab boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam. Qiyosingiz topilmaydi hech, eng chiroyli gulimsiz onam. Atirgulga parvolarim yo'q, qizg'aldoqqa navolarim yo'q. Mehringizday davolarim yo'q, eng chiroyli gulimsiz onam. E'zozligim jannat iforimsiz bor yodga tushmaydi zorim. Boyligimsiz mening beg'uborim, eng chiroyli gulimsiz onam. Yuzingizda ziyolar jamdur sal ko'rmasam, ko'zlarim namdur sizga. 1000 yil xizmatim kamdur, eng chiroyli gulimsiz onam. Onajonimiz uchun bitta chiroyli qarsilaring bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Baxtingizga hamisha ota-onangiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Endi davramiz markaziga bugun kechamizning asl qirolichasini hamda uning barcha yaqinlarini chorlab qolamiz. Sho'x qo'shiqlarimiz faqatgina sizlar uchun yoziladi. Her yerden yalnız yürüsen, İvade biri Dırga vefaltına gönül tülvar.
Bugun meni tavallud ayyomim, lekin meni tabriklamang bas. Onalikning unvonini olgan onamgadir tabrik menga emas. Ilohim baxtingizga ota-onangiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Nurli yuzlardan hech qachon tabassum arimasin, to'kilgan ko'z yoshlar faqatgina quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Dardlarimga darmonim onam. Dardlarimga darmonim onam, siz bori sira ko'rmadim alam. G'am ko'kdan mehribonginam, sizni juda yaxshi ko'raman. Duodasiz men uchun doim shirin so'zim mehrga loyim. Mo'nizginam yuzlaroyim, sizni juda yaxshi ko'raman. Shirin xushbo'y rayhonimsiz, bu dunyoda tanhoyimsiz, bebahoyimsiz, sizni juda yaxshi ko'raman. Dardlarimga darmonim onam, siz bor sira ko'rmadim alam. G'amxo'rginam mehribonginam, sizni juda yaxshi ko'raman. Ilohim baxtimizga hamisha ota-onalarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Endi farzandingiz bitta chiroyli duo qilasizlar. Amin. Amin. Hep parvardigor. Allah'ın umrunu Allah'ın uzun parvardigor saklapını kollap kollap bize madad koydu. Dünyada sonunca tutun kollarıyla boş olsun. İlahi ve Rabbul Alemin. Ya Rabbim, ana şu muhayyoginamni umrini uzoq qilgin, rizqini ulug' qilgin, iymonini hamisha hamroh qilgin, insof topib bergin, matolalarni ulug' qilib sizlarni yorib qilgin, omadini bergin, omadi korini bergin. Bolamizni tani jonni top qilgin, umrini uzoq, rizqini ulug' qilgin, Allohim. Hamisha o'zingdan tilagim shu Rabbim. Oyoqqa nimaiki niyatlari bo'lsa Allohni o'zi bersin. Yüzünü yorib, martabasini ulug' qilsin. Allohga omonat qilib qilsin. Singlim uzoq umr ko'rgan. Ilohim Ibrohim Halilulloh chaqirsin, hoji safarlariga borishlik senga nasib qilsin. Birgalashib borishlik hammamizga nasib qilsin. Yaxshilarni izlang dunyo. Yaxshilarni izlang dunyoda, shu maqsad sari dunyo kezingiz. Topa olmasangiz uni mabodo, o'sha yaxshi inson bo'ling o'zingiz. Hamisha hayot yo'llarimizda, umr yo'llarimizda yaxshi insonlar hamrohimiz bo'lsin. Sizlarning xizmatingizda Farg'ona shahrida o'z o'rniga ega bo'lgan 5 bolali ko'r jamoasi bo'ldi. Bizga bildirilgan yuksak e'tiboringiz hamda ishonchingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.